İçki işler organları xodimlarining ijtimoiy himoyasi adolatli va xolisona bo'lishini ta'minlash, shuningdek, ochiq va korrupsiyadan xoli, ortiqcha ovoragarchilik va byurokratik to'siqlarning oldini olish maqsadida İçki işler vazirligi tomonidan e-ijtimoiy himoya iv.uz elektron mobil dasturi ishlab chiqildi. Ushbu dasturni har bir xodim o'z uyali aloqa vositasidagi Play Market ilovasi orqali yuklab olib, ish faoliyatidan ajralmagan holda quyidagi ijtimoiy himoya turlari foydalanishi mumkin. Xizmat uyi olish, yashash sharoitlarini yaxshilash yoki turar joy bilan ta'minlanishga muhtoj bo'lgan ichki ishlar organlarining xodimlari amaldagi qonunchilik hujjatlariga muvofiq turar joy bilan ta'minlanmaganlik bo'yicha ma'lumotlarni taqdim etgan holda xodimlarni ijtimoiy himoya qilish masalalari bo'yicha komissiyaning ushbu masalada murojaat qilgan xodimning yashash sharoiti o'rganilganligi bo'yicha dalolatnomasi asosida elektron platformaning onlayn navbat bo'limiga ro'yxatga kiritildi. Va qat'iy ketma-ketlik asosida xizmat uyi bilan ta'minlanadi. Shuningdek, kalendar hisobida 20 yil ichki ishlar organlari safida xizmat qilgan, xizmatda samarali natijalarga erishgan, ijrochilik intizomi bo'yicha o'z kasbdoshlariga namuna bo'lib kelayotgan xodimlarni munosib rag'batlantirish maqsadida ularga biriktirilgan xizmat uylari bepul xususiylashtirib berilishi mumkin. Misol uchun siz xizmat uyi olmoqchi bo'lsangiz, buning uchun e-ijtimoiy himoya iv.uz portaliga kirib, xizmat uyi olish sahifasini tanlaysiz. Shundan so'ng u yerda ko'rsatilgan ariza shaklini elektron tarzda to'ldirasiz. Ya'ni bunda arizada ko'rsatilgan ketma-ketlik asosida pasport seriya raqamingiz, tug'ilgan sanangiz, ish joyingiz, siz xizmat qiluvchi boshqarma nomi, lavozimingiz, maxsus unvoningiz, imtiyozingiz bor yoki yo'qligi, telefon raqamingiz, jeton raqamingiz, ichki ishlar organlarida qachondan beri qanday lavozimda ishlayotganingiz, oila a'zolaringizning soni hamda ularning shaxsiy ma'lumotlarini kiritasiz. So'ralgan hujjatlarni rasm yoki PDF shaklida kiritganingizdan so'ng arizangizni komissiya o'rganishga kirishadi. Hujjatlarda kamchilik aniqlanmagan taqdirda sizga xizmat uyi berish bo'yicha komissiya qarori qabul qilinadi va onlayn ro'yxatga qo'yiladi. Ariza holatini tekshirish sahifasiga kirib, pasport seriya raqamingiz, tug'ilgan sanangiz va xizmat turini kiritish orqali esa uning qaysi jarayonda ekanligini yoki onlayn ro'yxatdagi navbatingizni kuzatib borishingiz mumkin. Subsidiya asosida ipoteka krediti orqali turar joy olish. Uzoq muddatli ipoteka krediti asosida turar joy sotib olish uchun dastlabki badal puli ajratish. Amaldagi qonunchilik talablariga asosan ichki ishlar organlarida 5 yildan ortiq xizmat qilgan, intizomiy jazosi mavjud bo'lmagan, xizmatda samarali natijalarga erishgan va uy-joy bilan ta'minlanmagan, hujjatlarga muvofiq davlat hisobida turar joy bilan ta'minlanish yoki turar joy sharoitlarini yaxshilash huquqiga ega bo'lgan 500 nafar xodimlarga imtiyozli shartlarda ipoteka kreditlari asosida turar joy sotib olish uchun sotib olinayotgan uy-joy qiymatining 25% biroq bazaviy hisoblash miqdorining 400 barobardan oshmaydigan dastlabki badal ajratilishi belgilangan. Tayyor holda topshirish shartlarida turar joy ajratish bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining ichki ishlar organlari xodimlari va harbiy xizmatchilarining turar joy maishiy sharoitlarini yaxshilash chora-tadbirlari to'g'risida 2019-yil 11-oktyabrdagi 865-son va O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar organlari va Milliy gvardiyasining shaxsiy tarkibi hamda ularning oila a'zolarini ijtimoiy himoya qilish tizimini tartibga solish to'g'risida 2022-yil 4-iyuldagi 354-son qarorlariga muvofiq uy-joy bilan ta'minlanish va yashash sharoitlarini yaxshilashga ehtiyoj bo'lgan xodim va harbiy xizmatchilarga tayyor holda topshirish shartlarida qurilgan uylarni sotib olish orqali turar joy bilan ta'minlash nazarda tutilgan. Ushbu turdagi arzonlashtirilgan imtiyozli shartlardagi xonadonlar bilan o'zi va turmush o'rtog'i nomida turar joy mavjud bo'lmagan, amalda intizomiy jazosi bo'lmagan, xizmatda samarali natijalarga erishgan xodimlar ta'minlanishi nazarda tutilgan. Uy-joy ta'mirlash uchun foizsiz qarz. Ichki ishlar organlari xodimlariga uy-joyga ega bo'lish yoki yashash sharoitini yaxshilash uchun 5 yildan oshmaydigan muddatga bazaviy hisoblash miqdorining 1000 barobaridan oshmaydigan miqdorda foizsiz qarz berilishi belgilangan bo'lib, ushbu masala bo'yicha dastlab hududiy komissiyalar tomonidan o'rganish olib borilib, komissiya tomonidan ijobiy baholangach, markaziy komissiya e'tiboriga yakuniy qaror uchun taqdim etiladi. Turar joy ijara haqqini to'lash.
ichki ishlar organlarining xodimlari va ularning oila a'zolari xizmat hududida turar joy bilan ta'minlanmagan taqdirda ularga har oyda turar joyini ijaraga olganligi uchun pul kompensatsiyasi to'lash qonunchilik hujjatlariga muvofiq amalga oshiriladi. Maktabgacha ta'lim tashkilotiga joylashtirish. Ichki ishlar tasarrufidagi maktabgacha ta'lim tashkilotlariga 3 yoshdan 7 yoshgacha farzandlari mavjud bo'lgan xodimlar o'zining shaxsini tasdiqlovchi hujjat, ichki ishlar organlari safida xizmat qilishi bo'yicha ma'lumotnoma, farzandining tug'ilganlik haqidagi guvohnomasi hamda bolaning 3-ga 4 hajmdagi rangli suratini ijtimoiy himoya elektron platformasiga yuklagan holda murojaat qoldiradi va ushbu murojaatlar asosida shakllangan elektron navbatga ro'yxatga qo'yiladi. Sanatoriyada davolanish uchun yo'llanma olish. Davolanish, dam olish va sog'lig'ini tiklash maqsadida sanatoriy kurort muassasalariga yo'llanma olgan xodimlar mehnat ta'tili guvohnomasini ilova qilgan holda ijtimoiy himoya elektron platformasida murojaat qoldirish hamda sanatoriy kurort muassasalarida davolanganligi va dam olganligi uchun pul ta'minotining 2 barobari miqdorigacha moddiy yordam olish huquqiga ega. Davolanish. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining ichki ishlar organlari kadrlar bilan ishlash va ularning xizmatini tashkil etish tartibini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida 2017 yil 29 noyabridagi PQ34-13 son qaroriga muvofiq xodimlarga davolanishi uchun betob yaqin qarindoshlarini operatsiya qildirish, ortopedik oyoq kiyim va protez ortopedik mahsulotlar bilan ta'minlash xarajatlarini qoplash uchun sanatoriy kurort muassasalarida davolanish va dam olish uchun hamda to'ylar va dafn marosimlarini o'tkazish uchun moddiy yordam ko'rsatish hamda pul mukofoti va qimmatbaho sovg'alar berish yuzasidan mablag'lar ajratish masalasini ko'rib chiqish tegishli komissiyalar tomonidan amalga oshiriladi. Jumladan betob xodimlar davolanishi uchun pul ta'minotining 5 barobarigacha bo'lgan miqdorda bir martalik moddiy yordam berish, xodimning betob yaqin qarindoshlarini operatsiya qildirish, ortopedik oyoq kiyim va protez ortopedik mahsulotlar bilan ta'minlash xarajatlarini qoplash uchun bazaviy hisoblash miqdorining 200 barobarigacha bo'lgan miqdorda bir martalik moddiy yordam berish ko'zda tutilgan bo'lib, murojaatchilardan ushbu jarrohlik amaliyoti va sog'liqni tiklash bilan bog'liq holatlar bo'yicha qilingan sarf xarajatlar yuzasidan ma'lumotnoma, chek yoki shartnoma to'lovlari hamda Ichki ishlar vazirligi tizimidagi tibbiyot muassasalarining tegishli xulosalari ilova qilinishi lozim. To'y va dafn marosimlari uchun moddiy yordam olish. To'y marosimlari deyilganda xodimlarning nikoh to'ylari va farzandlarining sunnat to'ylari nazarda tutilgan bo'lib, xodimlarning marosim turiga qarab nikoh guvohnomasi yoki sunnat to'yi o'tkazilganligi yuzasidan yashab turgan mahallasidan to'y o'tkazilganligini tasdiqlovchi dalolatnomani ijtimoiy himoya portaliga yuklagan holda murojaat qoldirishlari shart. Dafn marosimlari bo'yicha xodimning o'zi, ota-onasi, turmush o'rtog'i va farzandlarining vafot etganligi munosabati bilan tegishli o'lim guvohnomasi yuklangan holda murojaat qoldiriladi. To'ylar va dafn marosimlarini o'tkazish uchun pul ta'minotining 2 barobarigacha bo'lgan miqdorda bir martalik moddiy yordam ajratiladi. Eslatma tarzida ushbu marosimlar o'tkazilgandan so'ng xodim 2 oy muddat ichida moddiy ijtimoiy yordam olish masalasida murojaat qilishi lozim. Avtomashina xarid qilish uchun kredit olish. Amaldagi qonunchilik talablariga ko'ra ichki ishlar organlarida amaliy xizmat staji 10 yildan ortiq bo'lgan, xizmatda samarali natijalarga erishgan, o'zi va turmush o'rtog'ining nomida shaxsiy avtotransporti mavjud bo'lmagan xodimlarga mamlakatda ishlab chiqarilgan yengil avtotransport vositalarini sotib olish uchun bazaviy hisoblash miqdorining 300 barobaridan oshmagan miqdorda 3 yil muddatga Markaziy bankning qayta moliyalash stavkasida qarz ajratiladi. Ijtimoiy himoya. Ortiqcha vaqt va ovoragarchiliklarsiz muammolarning yechimi.